Men bizde ko'p savol bo'ladi da. Siz dedi Afg'onistondan kelganmisiz degan savol bo'ladi da. Men O'zbekiston uchun jonimni beraman. O'zbekiston fuqarosiman. Yetti pishtimiz ham O'zbekistonga tug'ilib kelganda. Obunachilarga hammasiga rahmat. Agar shu singlimga nima yordam bergan bo'lsa Allohim ham barcha obunachilarga ham ishlari yo'llari ochiq bo'lsin. Bola chaqasining huzurini ko'rsin. Rahmat. Men qila olmagan yordamni shular qilsin. Assalomu alaykum. Dalina TV kanalini kuzatib turgan hurmatli obunachilar, salomatmisizlar, yaxshimisizlar? Men hozir bu onaxonimiz bilan gaplashib o'tirib, video qilishga ahd qildim. Chunki mana bir necha kunlardan beri shu onaxonimiz o'zlari, bo'lmasa onaxonimiz bo'lmasa qizlari, qizingiz ismi nima edi? Gulchehra. Gulchehraxon sinimiz shu ustalarimiz uchun qo'llaridan kelgancha tansiq taomlarni pishirib-pishirib, ovqatlarni qilib berishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Hozir bu opamiz bilan gaplashib, ancha-muncha shu oila haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik va shu narsani sizlarga ham ilinishlikka qaror qildik. Ismingiz nima edi? Gulbahor ismi. Gulbahor opamiz. Gulbahor opa, obunachilar bilan so'rashib ketishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Rahmat obunachilar hammasiga rahmat. Mana singlimga shuncha yordam berdi, shuncha yillar qiynalib yashadi. Hajoyi kelsa bir piyola yog' bering, bir qasa un bering deb yashagan singlimga uylarni qurib bergani uchun hamma obunachilarim ularga ham rahmat. Qilgan obuna shu yordam berganlari uchun Alloh yo'lini ochsin. Nima niyat qilgan bo'lsa obunachilarim niyatlariga yetib yursin. Shu singlimga qiynalgan singlimga yordam bergani uchun oilada biz onam rahmatli o'tib ketdi. Yosh bolalar kichkina bo'lib qoldi hammasi. 7 ta singlimni joylashtirdim. Oilada 18 ta farzandda bizda. Oilada 18 ta farzand. 18 ta farzand. 4 ta 6 tasi yoshligida o'lib ketgan, 12 ta bor xudoga shukr hozir. Dadam yurak kasal bo'lib qolgandan keyin 7 tasini o'zim joylashtirdim shu yerga. To'y qilib berdim bu singillarimga. Mashq atrofga, mashq qishloqqa. Mashq qishloqqa 7 tasini olib kelib joylashtirdik-a. Shu hammasini shu yerga joylashtirish kichkina shu singlim nogironligi uchun shu oldimga olib qoldim. U hadisa bilan tug'ma nogiron bo'lgan? Yo'q, 1 sinfda oyog'i singan, sondan ham chiqib ketgan, buyog'idan ham chiqib ketgan bo'lsa. Beparvo bo'lib qolishgan ekan o'sha paytda. Yoshlik onam kasal beparvo bo'lib qolishgan. Ha. Shundan beri jicha oqsab shunaqa qilib yuradi. Ha, yo'q, yura olmaylar ham qolardi oraga. Oyoqlari chirish borda, sonda ham chirishi bor. Tizzasida ham chirishi bor, ko'zda zirina ham sifat. Kech qorong'i bo'lsa ushlab yuramiz. Yura olmaydi o'zi. Ko'zda zirina yo'q Hatijon. Shunday qiynalib nima qilib turgan payt, keyin aytdi, opa dedi, meni blogerlar rasmga tushirib ketdi bir kechqurun dedi. Biz kelgunimizgacha qatlarda yotib, bu uydan oldin ham qatlardadir yotib yurishgan ekan-da, magazinda deydi. Qarang shu Anvarjon Sherga eskalatorlarga joy berdi. Keyin eri avariya bo'lib oyog'i sindi. O'zi bir qo'li yo'q erini, oyog'i sindi. Keyin o'rga qintva hojatxonasi yo'qligicha qiynaldi. Tuproqlarga yotib yurdi, magazin xonalarini eskalatorning ichiga. Bola chaqasi ham bor. Ha, homilador edi 3-chi bolasiga. Qornida edi, erini oyog'i sindi. Hech qanday imkoniyat qolmagandan keyin bu yerga olib keldik. Shu yerga olib kelib, bir bola qilib shu bir xonani qilib joylashtirdik. Juda qiyin yashashdi. Uyingizdan ham o'zingiz bergan ekansiz. Ha. 6 sotingmi, 4 sotingmi? 4 sotiq yer berdik. Shu yerga yashaysin endi bular deb. Hurmatli azobunachilar, bu opamiz, ya'ni o'sha xo'jayinlar bilan maslahat qilib turib, endi o'sha singillari qiynalib u bu qilib yurganda, o'z xonadonlaridan nogironligi uchun o'z xonadonlaridan 4 sotingni o'lchab,
Şu oyla üçün bolup bolup berişke bir gene gençler adaşmasın mı? Yıllar devamı da uşa bolup bolup üzüp üzüp şu üydeyem en uzların namları yakılışıp üzü alışıktı. Yani hazırca bunlardan namı da daha halası keçe günü kurdular. Hakimiyet gelip kadastırına yani halkı veremem deyişti. Kadastırına yani halkı verişe daha halası. Şu opamızıyım, opamızı farzantlarını yiyem. İki de farzantısı var. İki de kızları var. İki onları yiyem. Büyüdüyücü aile durmuşka çıkışken yani, farzantlıyı. Dua kıp yasalar. Siz uyuzuyum kesel izin var. Girece mi? İki de girece. Bir yılda var. Kendiliğinde girece var. Kendiliğinde mi girece ola? Evet ya. O yaşlıkta ağırış kızımla kendiliğinde girece var. 2015 yıl kan kip kaldı. Davalandım. Yakşı hazır. Yakşı bu kogam ben. Abunatçılarga hemmesi rahmet. Eğer şu sinirimge nimme yardım birgen bulsa Allah'ım hem berçe abunatçılar diyem işleri yolları açık bulsun. Bala çakasın huzurunu kursun. Allah. Rahmet miyim kılalmaga yordandı şeyler kılıp sinirimde. Sinirimde yordam bir yanarga rahmet. Yitim kap gitti, kıynalıp kap gitti, aç kap gitti. Yerlerge, topraklarga yatıp yordu sinirim. Mahalleler, benim ayrı mahalleler, mahalleler şimdi yordam birin deyip uzun bağırıp etsem. Hatta iki yaş kulunu, balası bir yaşka kırgandan giyatı. Bir yıl bir işime yurdu, şimdi kıyın akvalda. Emin, ahlam üstüde ettim sizlerde, internetke çıkaramam. Yardım birinler sayamış şu mahalle bizde. Çizimim de yardım birmez, akvalını görüp oldu. Abunatçılarda hemmesi karakmaz. Bala çakasının huzurunu görüp yürüşsün. Şu kıgan sınaları, ballarına bulsun. Yakşılık, ihsanları, yakşılıkları hemmesi. Bala çakasının huzurunu görsün. Bir yardım birgen bulsa Allah'ım. Milyon milyon yardım versin onlarga. İlahi. Hammasını agar rahmat sizlarga ham rahmat iş başqarib. Shu katta gapirmas, mana hokimimiz qilib bermadi. Mahallamiz qilib bermadi. Men xotin-qizlar raisini oldiga Xadichani o'zim olib borganman yordam so'rab. Kerak bo'lsa yolg'on gapirib, bular yomon unday chetdan kelganligimiz uchun ko'p marzaba og'dirgan bizga. Biz ko'p haqliklarni eshitib tinmayotqizganmiz. Shira ko'chib kelgandan keyin rahmatlar qilishga har narsa deb menga ham singillarimga ham xudo guvoh ko'rib turibdi hammamiz sharma obuna qilarga qilganlar odamlarga bola chaqasini huzurini ko'rsin har tongda duo qilaman duo qilasiz har tongda namoz vaqtida shularga duo qilaman ishlari yo'llari ochiq bo'lsin sog' salomat yurishsin bola chaqasini huzur halovatini ko'rib yurishsin deb har tong duo qilaman sizlarga ham ana Baburcan'a hem sizge hem bu aklaman her tam Allah yolunu açsın. Rahmet çıksın yunga yardan birgen bulsa Allah hemen de yardan versin deyip şimdi her tam dua aklaman şunları. Ama bu seyem ciger tayin mi var? Yürekim açışar, imkaniyatım yetmeyip hocayınım kari 70 yaşta. Mi uzun ikide gireceğim lan şeyim, oğlum yok. İmkaniyatım yok yardan bir işge. Allah'ımga min katıra şükür kılaman, meyli. Gireceğim bu seyem canım sağ ki bana ayak katıra uzun yürali et ben ko. Şu sinirimde yardım bergenler için Allah'a şükür kılama rahmet hemen abunatçılarda. Minden min rahmet. Bizim tanı canı sağ olsun. Rahmet. Daha halası. Yaxşı günler bana başlayın. Dasta sekinli bilen. Bana hürmetli abunatçılar körü yapsalar. Kolumuzdan ki gençe şu ustalar bilen bile. Kolay versesiler de. Kümeklerin aslı da. Bana çıralı bugün inşaat üy barpa bulu yaptı. Daha halası. Mana bundan opamizdan xursandlar. Rahmat, hammaga rahmat. Xohlasa endi bola chaqasi bilan siz qina maza qilib yashaydi, nasib etdi. Barcha shu yordam berganlar bola chaqasining huzur halovatini ko'rib, yomon kun ko'rmasin umrini oxirigacha, 70 tugacha yaxshi yursin, sog'-salomat yursin shu qiz singlimga ehsonlar qilganlarga. Mana shu uy joy bitayapti. Hammasi xudo xohlasa. Xudoga shukr, rahmat sizlarga. Hokimni ham gapini internetdan, men internetni tushunmayman. Oddiy Nokia telefon zo'r ishlataman. Açıp açıp beni kursatışı senin bu telefonu var. Diyenlerim kursatıştı. Sizi kapırganlarınızı diyeyim. Hakkım bizde yaman degen diyeyim. Ama sizi iştim. Meyli kuda var ki hemen üstüde. Çetten kekenge yardım verişti. Özü haklamayı diyor. Yardım vergenler diyeyim. Yoldan uğrup ketip kalmayızlar mı? Diyeyim kapırgan diyeyim iştim. Sizler de ketip kalmayızlar mı? Ketinler degenler diyeyim iştim. Hemen kurdum telefonda iştim ama. Biz
Avvalo sizlar chetdan kelmagansizlar. Siz endi boshqa qishloqdan boshqa qishloqqa kelganmisiz? Ha, shu uchunmi? Boshqa qishloqdan, Sarosiyodan, Qumqo'rg'on tumaniga kelganmiz. Bu qishloqdagilar biz chetdan kelgan deb noto'g'ri tushuncha qilishadi. Naborot nima desa bo'ladi? Odam bor joy deganday qilib gapirishadi. Odam bor joy obod bo'ladi-yu. Mana sizlar kelsizlar, shunday dalalar mana pokiza holatda chiroyli qilib uy solsizlar, boshqa suv tushiribdi mana xo'jayiningiz. Qarang, mana shu 96-yil xo'jayini bilan kelgan bo'lsam, uy qurilgan joyimiz katta musulxona edi, tagi 10 metrlik chuqur musulxona edi. Shu musulxonani xo'jayinim yo'qotib, tuproqlar solib, cho'ktirib uy solganmiz. Musulxonaga uy solganmiz. Biz tomirqamiz yo'q edi. Keyin raisimiz shu joyda musulxonani tekislaganimiz uchun mayli foydalaninglar deb bizga berdi. Brigadir edi xo'jayinim. 96-98-gacha 2005-gacha xo'jayinim brigadir edi bu yerda. O'shangacha qarang, birorta uy yo'q-a mana shu tomonda. Yo'lni chap tomoni mahalla, bu tomonda umuman uy yo'q. Yo'q. Faqat keng dalani o'zi. 600 metr nariyoqda bir to'rtta uy bor. Mana 600 metr bu tomonda uy bor. Bu ham dala joylari. Bu ham dala joyi. Dalada shu vaqtiga kelib qolmasi yo'q. Tor joyda yashagan joylashgan. Imkoniyat yo'qligidan endi odamlar. Bu yerga yashagan davrimizga men Allohimga shukr qilaman. Chaylalarda yashadim men ham 2000-yinchi yillar. Yo'q. Ha, chaylalarda yashadim. Bir balo qilib loylarim mana shu devor hojatxonada qurib oldik-da, 2-3 qilib devor qilib shkatatga ham qilib shunda yashadik. Allohga shukr, mana ozgina bo'lsa ham uy soldik, bir oltxona uy soldik-da, mana shkatatga qilib yaxshigina qilib berdi xo'jayin, endi yashayapmiz. Xo'jayiningiz ham jam mehnat sevar odam ekan. Maladiz, mana qoyil qoldim. Suvmi, issiqmi farqi yo'q, ishlaydi. Ishlaydi, Allohga shukr. Sakam 70 ga kirib kecha kuni ham gaplashdik-da. 70, bir kam 70 ta. Bir kam 70 ga kiribdi, maladiz. Allohga shukr. Endi mehnat qilgan odam ishlaydi deydi-yu. To'g'rimi? Ishlagan odam ishlaydi. Mehnat tay rohat. Mana shunchalik mehnat qilsalar, Xudoga shukr, bola chaqalaring bilan bemalol issiqni yashaysizlar. Endi Xudo xolasa, endi singlingiz ham bola chaqasi bilan tez orada issiq uyga kiradi. Chunki mana men boshqa videolarimda ham aytaman, biz yurgan bizni kamanda bamisoli bitta karvonda. Biz mana shu obunachilar bilan bitta karvonda ketaveramiz. Odamlarga yaxshilik qilib, qilib ketaveramiz. To'xtamay ketaveramiz. Xudoga shukr. Allohga shukr. Bu haligacha shu mahallada yaxshilik qilgan inson hamisha joyi ham jannatdan bo'ladi. Kelajak ham yaxshilik ketaveradi. Yaxshiliklaringizdan qolmangizlar. Mana shu qiynalgan odamlar, ayollar bo'lsa, shunday qiynash bolasi bo'lsa, yordamdan to'xtamangizlar. Qiynalgan ayollar ko'p. Lekin Alloh yordam bersin. Hammasi ham yordam bermasa kerak. Mana armatorni olib ketdimi? Ha. Xudo xolasa mayli. Hurmatli azobunachilar, mana siz va biz bilmagan ma'lumotlar shu oila haqida. Ota-onangiz o'tib ketganmi? Ha, onamlar 42 yoshda, dadam 72 yoshda o'tib ketdilar. O'tgan yilda 23 sentyabrda o'ldilar. Ular ham Sarosiyoda yashaydi. Sarosiyo uzun. Oldin ham bitta edi hozir. Ha, Sarosiyo alohida alohida rayon bo'lgan. Hozir alohida rayon bo'lgan. Bu paytda 90-yil bitirgan davrlar oldinlar Sarosiyo uzun bitta edi. Rayon. Hozir uzun boshqa rayon, Sarosiyo boshqa rayon bo'lgan. Hayloyim, mayli. O'tganlarimiz Alloh rahmatiga olsin. Endi sen Anajon, men bizda ko'p savol bo'ladi-da. Ha. Siz dedi Afg'onistondan kelganmisiz degan savol bo'ladi-da. Ha, ha, ha. Men O'zbekiston uchun jonimni beraman. O'zbekiston fuqarosiman. Yetti pishtimiz ham O'zbekistonga tug'ilib o'lganda. Meni shu ko'p kishi savol beradi. Bu yerda Afg'on millatlar kam ekan. Lekin Sarosiyoda usunda to'liq Afg'on millatlar bor, yashayapti. Bizda Afg'onistondan kelgan deb o'ylashadi, lekin O'zbekiston fuqarosimiz. Afg'onistonni tan olmayman. O'zbekiston uchun jonim kerak bo'lsa, jonimni ham beraman. Maradis. O'zbekiston fuqarosiman. Shuni tushunmaydi ko'pchilikda. Afg'onlar Afg'onistondan kelgan deb savol berishadi. Ba'zi bir xillar Afg'onistondan kelgan deb tushunishadi, lekin O'zbekiston fuqarosimiz. O'zbekiston fuqarosi. Barcha obunachilar bola chaqasini huzur halovatini ko'rib yursin. Shu yaxshilik qilganlar Allohim ish yo'lini ochsin. Nima niyat qilamiz, niyatlariga yetib o'ynab kulib bola chaqasini huzur halovatini ko'rib sog' salomat boy badavlat bo'lib ketaveramiz. Alloh akbar. Rahmat hammalaringiz uchun. Ana aziz obunachilar, sizlar uchun o'zimiz uchun duoi xayrlarni oldik. Xudo xolasa bundan keyingi videolarimiz bundan ham chiroyliroq bo'ladi deb niyat qilamiz inshaalloh. Mana ko'ryapsizlar, uylar ham kundan kunga
qat ko'tarib chiroyliylashib boryapti. Ustalarga ham kuch quvvat so'raymiz. Allohimdan qolaversa sizlarga ham shu oila uchun qo'yilgan karta raqamlariga ahamiyatli bo'lishlaringizni iltimos qilamiz azizlar. Undan kelgancha rosa ehsonni joyi shu. Chunki mana bu oila o'sha Hadija opam 3ta farzandi bilan, 2ta farzandi bilan ekan, xo'jayini bilan hozir boshqa qarindoshlarimnikidami, kimnikidadir yashayapti. Mehmonda izzati 3 gün deydi-yu, to'g'rimi? 3 gundan keyin hamma ham hali o'zi ham noqulay vaziyatga tushib qoladi. Shuning uchun azizlar, kelinglar shu karta raqamlarga ahamiyatli bo'lib, iloji boricha ehsonni shu oila uchun yo'naltiraylik. Xudo xolasa tezroq uylarni bitkizib, finallarni qilib, xudo xolasa shu insonlarni ham o'zlarining uylariga olib kelib qo'yaylik xudo xolasa. Inshaalloh. Hammaga rahmat, obunachilarga ham, sizlarga ham rahmat. Rahmat, rahmat. Opamizga ham duo qilib qo'yasizlar, onaxonimizga ham. Chunki mana aytayaptilar, belimda ham kindigimda grijam bor deyishyapti. Alloh shifo bersin. Ilohim tuzalib keting. Rahmat. Ko'rmagandek bo'lib keting. Bundan ham shirin-shirin ovqatlarni qilib bering xudo xolasa. Qo'limdan kelgancha ovqat qilish mendan. Ilohim rahmat, salomat bo'ling. Azizlar, yana ko'rishamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga.